سلام. اوزبیک امیرات دستورگه خوش گلیبسیز. کورساتومیز 29 میزان ملی اوزبیک تلکونه بو یل قندی نشانلنگنگه باغشلنگن. ملی اوزبیک تل بایرامی کوپلاب خارجی مملکتلرده جملدن افغانستانده هم نشانلنده. پایتخت کابلده بولیب اوتگن یغیلیشده اشتراکچیلر دولت رسمیلریگه اوز طلبلرینی بیلدیریشدی. Bu qatnomada Afg'onistonning hozirgi hukumatidan o'sha ma'rif bo'yicha 1-sinfdan 12-sinfgacha o'zbek tilida o'sha ta'lif etilgan kitoblar o'sha keng miqyosda yana yetarli darajada chop qilinib, o'zbeklar yashaydigan maktablarga tavsiya qilinishi va Itloti Farhang vazirligidan mana shu klassik shoirlarimiz, yozuvchilarimizning asarlarini qayta-qayta chop qilishi, Oliy ta'limot vazirligidan o'zbek o'sha fan turlaridagi o'zbek tili bo'limlarini qo'llab-quvvatlashlari ham talab qilindi. Biz ushbu barnomada bir necha bo'limlarni ham nazarga tutdik, jumladan 4 unvon yangidan bosilgan kitobni ochilishi bo'ldi. Bunyonida kitob ko'rgazmasi bo'ldi. O'zbeklarga tegishli 27 qism oziq-ovqatlarning namoyishi bo'ldi. Rassomlik va naqqoshlik namoyishi bo'ldi. Bundan tashqari o'zbek kiyimlari va qolin va gilam namoyishlari bo'lib o'tdi. Biz bu barnomani yo'lga qo'yishimizdan asosiy maqsad o'zbek tilini rivojlantirish, farhangimizni va an'analarimizni boshqalarga ko'rsatish edi. Buning yonida biz viloyatlardan, Faryobdan, Jo'zjondan boshqa viloyatlardan ustozlarni chaqirgan edik. Ustozlar o'z chiqishlarida so'nggi yillarda o'zbek tiliga, o'zbek tilini rivojlantirish uchun ko'tarilgan odimlar ustida to'xtaldilar va ayni holda bundan keyin ham o'zbek tilini rivojlantirish davnaqi uchun muayyan so'zlarni, gaplarni tilga oldilar. Gan bobolar Neruhene şadetev Ona tilga söz yaratmak Eski ormanım desak Bu yıl Afganistan'da Mizon oyining 29 kuni nishonlanar ekan, bu milliy o'zbek tili kuni nomi bilan emas, balki o'zbek tilini ulug'lash nomi bilan nishonlangan. Faryobda bo'lib o'tgan yig'ilish ishtirokchilari ona tili uchun qilingan harakatlar bir kun bilan cheklanib qolmasligini ta'kidlashgan. 29-chi munosabat, mizon munosabati bilan birga to'planadilar, tillaridan tanish qiladilar, bu yerdagi kamchiliklarni, dardlarini eshitadilar, she'rlarni eshitadilar. Ammo endi mening shaxsiy nazarimga bu kunlarni tajrid qilish, ayni bir kunga shunday qolish unchalik asosiy bu maqsad emas. Bundan keyin mening talabim butun o'zbek ziyolilaridan shuki, mana shu 29-chi mizon munosabati bilan bo'layotgan tadbirlar va bayramlardan keyin bundan keyin ham tilni unutmasdan, bundan keyin ham tilimizdagi bo'lgan bor qiyinchiliklarni, kamchiliklarni o'rtaga qo'yib, sharik qilib, qanday bu kamchiliklarni bartaraf qilish uchun, qanday qilib bu qiyinchiliklarni o'rtadan eltish uchun ish qilish kerak, kurash olib borish kerak. Bundan keyin meni shaxsiy nazarim kelasi yillarga bilim yurtlar safida, puantlar safida seminar shakliga, bir hafta, ikki haftalik seminar shakliga mana shu soha mutaxassislari bilan, soha olimlari bilan kelishib, bu tildagi bo'lgan qiyinchiliklarni, bilim yurtlarini, maktablardagi mazmunlarni, rishtalarni qanday qilib biz yangilay olamiz, qanday qilib yaxshi qilamiz, bu xususga jiddiyroq ish qilish kerak. Marosimga garchan hokimlar tomonidan hech qanday bir to'siq mamoni bo'lmagan, bir qator o'zbeklar mana shu rejimga, shu davlatga bo'lgan o'zbeklar tomonidan garchi katta ishlar ham bo'lgan, tashviqlar ham bo'lgan, ziyolilarni orqasiga to'xtaganlar, ishlar qiladilar. Ammo mana bu yilga kelib, oldingi yillarga nisbatan bu yil 29-chi mezonda ixtisos berilmasligi, ya'ni ayni kunda eslamaslikka hokimlar nima qilgan, bu meni tomonimdan asta-asta mana shu narsaga bir kelajaklarga mumkin to'siq bo'lib qolsa, kelasi yilda mumkin qo'ymasalar, bunda xavotirlar ham bor. Chunki bu yil mana shu mahfilni, shu tadbirni o'tkazayotganlarga shunday buyruq bo'ldik, ya'ni 29-chi mezon eslanmasin, bayram deyilmasin, boshqa bir unvonga bo'lsin deb. Mana bu meni nazarimga oyista-oyista sohani taranglashtirib, tor qilib kelish
qilishlari. Lekin hozirki biz bilan hamohang bo'lib, uyg'un bo'lib turgan hokimlardan tashakkurlik bildiramiz. Ya'ni ziyolilarning orqasiga turib, bizni mana shunday bir sharoitni yaratishga, shunday bir jur'atni bizga berishga harakat qilganlar. Biz shulardan jur'at olib, mana shunday ishlarni qilganmiz. Ammo bu yilga kelib bir qator farmoyishlar, bir qator ya'ni ba'zi bir farmoyishlarni ba'zi bir odamlar odirasidan yoki hokimiyat odirasidan berilganligi meni shaxsiy nazarimga bu kelajaklarga qo'rqamizki, ya'ni hatto shunga moni bo'lmasalar degan gaplar ham yo'q emas. Bizani xossa biz hukumat fe'lidan bu ki siz ko'rasizki, maktabga kitoboy o'zbeki tadris bo'ladi. Ammo kitoblar ko'p, oz deb eshitamiz. Har mutaallim kar maktabga bor, bizlar undan xabar olib biz har sinfda masalan tadod kitoblar oz. Bizani xostamiz bu ki hadaqal bolalarimizga kitoblar yetsa va o'sha tadod sinfga bor, o'sha tadod sinfga agar kitob bo'lmagan suratda undan sonra ular bu tilni o'rganib qolmaydi. Bizlarni xosimiz bu ki bir tilni 29 mizonga xos bo'lib qolmasin. Ya'ni qilolsinki farhanglar she'r yozadi, yonavisindalarimiz kitob yozadi, bular himoya qilib to'xtasalar bizdan xostamiz shu. Bugun ko'rdik o'zbek tilidan Kamalak maydonida, yo rangin kamon maydonida eng yaxshi va tantanali tajlil bo'ldi. Har yil kabi bunga yoshlar, ustozlar, katta kichiklar, farhanglarimiz hissa qo'shgan edilar. Va bu bizlarga buni ko'rsatadiki, bizning ittihod, ittifoq ayni damda bizlarni o'zbek xalqni bu bunaqangi majlislarga juda zaruratimiz bor va kerakli. Chunki hozir esa mana ko'rdik, bugun hamma hissa qo'shdilar va yaxshilikka bu tajrib bo'lib o'tdi. Bu yerga ustozlar kelganlar, Foryob bilim yurtidan va boshqa ustozlarimiz tarixdan aytdilar, adabiyotdan aytdilar va o'tmishlarimizdan aytdilar. Bir o'zbek kishiga lozimki, o'tmishini bilsa, kelajakini o'ylasa, kattalarga hurmat qilib, maydalarga shafqat qilsa. Bu uchun bugungi majlis, bugungi ehtifol juda katta tantanali edi. Ayni damda ustozlar yaxshi ilmiy tadqiqotlarni o'tkazib, bu yerga amalga oshirdilar va xalqqa so'zlab berdilar. Maymanadagi tadbir Foryob Baladiya idorasining yordami bilan tashkil qilindi. So'zga chiqqanlar tilning ahamiyati, uning o'rni haqida gapirishdi. Farvardigor beniyoz bir tabaqa mardumlarni o'zbek tuzatgan va bir tabaqani tojik tuzatgan, yana bir tabaqani pashtun tuzatgandi. Hikmat budiki toinki bizlar bir-birimizni tonaylin. Hadaf budiki bizlar bir-birimizni rangimizni, bo'yimizni va xilqatimizni ehsos qilib yagona va yagona farvardigorimizni bayat tonisaybat bizlar. Alloh taborak va taolo hammamizni inson yaratgan. Farvardigor beniyoz bizlarni bu o'zbek tiliga yaratgandi, bunga iftixor ham qilamiz. Otamiz o'zbek, bobomiz o'zbek, ajdodimiz o'zbek, nasli nasilimiz o'zbek, turk ekan. Aziz qavmlarim, turkligimizga iftixor qilamiz. Men shaxsan iftixor qilaman. Aziz qavmim, siz boshqalarini oyoqqa qo'ying. Temuriylar, g'aznaviylar, ofshoriylar, Usmoniylar, Saljuqiylar davrlarini fikr qilib kelsangiz, hamma kimlar ularni dunyoga borligini iftixor qiladi. Zamonhoy qadimga bizlarni turk bobolarimiz, ular donishmandlari, ulamolari, bilimdonlari bir joyga bo'lar ekan, ular o'zlariga ittihod va insijomni tuzatbakan, bu asosdan sharqdan tutib g'arbgacha, masalan, yo junubdan tutib shimolgacha hammasi ular tasarrufiga ekan. Ularni qo'lini tasiga ular xizmat qilar ekan dunyo. O'zbek yo'lini ta'qib qilamiz, lekin o'zbeklik islomiyat bilan bo'ladi. Bobomizning yo'lini ta'qib qilish kerak, islom tariqasidan ta'qib qilish kerak edi. Sizlarga ulamolar bor, sizlarga shuyux bor. Chunon shuyux ikrom, chunon donishmandlar, chunon ulamolar, bilimdonlar turkda bor, o'zbek mardimiga bor, boshqa mardimga ko'p kam ko'raman. Imom Buxoriy rahimahumulloh qayerdandi? Imom Tirmiziy rahimahumulloh qayerdandi? Burhoniddin Marg'inoni kimdi, qaysi toifadandi? Hammasi o'zbek taborlardan, turklardan, aziz qavmim. Bu asosdan iftixor qilishingiz kerakki, men turkman deb.
Taliban hokimiyatga kelganidan beri ular mamlakat ichida o'zbek tili va madaniyatiga e'tibor bermayapti degan tanqidlar bo'lmoqda. Maymunadagi tadbirda nutq so'zlagan Taliban qo'mondonlaridan biri Qori Salahuddin Ayyubi bu da'volarni asossiz ekanini aytdi. Har kimlar e'tiroz qiladiki, o'zbek tilimiz qanday bo'ldi? O'zbek tilimiz mushkulot topdi. Yo, hukumatlar o'zbek tilimizga qarashmaydi, mushkulotlar ijod qiladi. Bu o'sha mardimlarki uzoqdan to'xtab faqat tilimizning safasida yo boshqa bir yerda ko'rishib to'xtagan mardimlarning nazari. Albatta, bu yerdagi mardimlarning nazari emas. Rabbul alamindan boshqa hech kim tilda ne sadama uraladi, ne tilda yog' ataladi. Ni ham bir tana aysiyatiga va izzatiga tajovuz qilalar. Ku til bilan gapirishamiz, buni xo yaqinan hech kim bizlardan ololmaydi. Bu til mundoqsi til emaski, qaysi bir jaridaga bitilgan bo'lsa va jaridani vaqqa bir tolib tashlagan bo'lsa. Hech kim buni ne ko'taraladi, ne jaridasidan ko'taraladi, ne bunga birta bu narsani aytiladiki, bu til bir qabilani tili, bir falonini tili, bunga biz behtiromli, beizzatli qilamiz. Amir Temir sohibi Qur'on, lekin har kim o'g'lini otini Amir Temir qo'yadi. Har kim lavhasiga Amir Temir lavha uradi. Lekin bu narsalardan bir narsa tuzalmaydi. Amir Temirni farhangini sizlar bo'yat ta'qib qilinglar. Amir Temir sohibi Qur'on edi. Amir Temir Qur'onni ham rost ham chafa o'qiyaladi. Amir Temir ikki qo'liga qilich uraladi. Amir Temir ikki qo'liga qalam bilan bitiladi. Amir Temir uch tilga ona tilida gapirishadi. Arabi, forsi, o'zbekiga. Osillar buni ta'qib qilinglar. Bu o'g'limizda otini Amir Temir qo'ygan bilan biz Amir Temirni ta'qib qila olmaymiz. Bizlarning Imom Buxoriy kim? Imom Tirmiziy rahimahulloh kim deshilar? Qaysi qavmi, qaysi qabiladan? O'biroz ularning kitoblarini arab va ajam tadris qiladi. Bu narsa bo'lmasin, har yerdan to'xtab biz tilimiz qandoq bo'ldi, tilimiz bundoq bo'ldi. Tilda sizlarga birta tiriltilmaydi. Tilda tiriltiratganlar faqat qalam badaslar. Qo'liga qalami bo'lib boyat yazsin. Hatto qalagar hech narsani nima qila olmasam, kalmani tarjimasini yazsin. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh shuni tarjimasini yozsin. Va namozli duo, mana shular narsalarni har qaysilaringiz bo'yat o'zbek tiliga duo qilsanglar, o'zbek tiliga iltijo qilsanglar. Va unda biz farhangimizni topalamiz. Lekin farhang bu narsa bilan bo'lmaydiki, bizlar yana birtalarning farhanglarini keltirib berga biz o'zbek tilida bunga bizlar nima qilsak, xoshhol bo'lsak yo iftixor qilsak, iftixorni o'zlaringiz qilinglar. İftiharda bana şu cevallar kısın anması. Sende mani, sende ahang, sende söz. Asru kubşuru nevo özbek dile. Şubilan birga Maymuna şehrida faaliyet yürütüyotgan bir qator xususiy maktablarda ham turli adabi yig'inlar tashkil etilgan. Büyük babalarımız, öz tilimiz, ona tilimiz özbek tili uchun ko'p zahmat chekkandilar. Va bu yo'lga ko'p she'r u tarona u ohang u va kitoblar yozgandilar. Bizlarga muhim meros budirki, bu qolgan narsalarni asrash. O'z tilimizni asrash uchun qancha zahmat tarsay, bu bizlarga faxr u iftixor. Ona tilimizga arzish berish uchun buruz va bu ehtifolni yo'lga tashladik. Oydin yulduzlar xususiy maktabi hamisha har doim kiday milli va an'anaviy mavzuotlarga arzish berib kelgan. Buning uchun ham bizlarga g'oya shudirki, qolgan meroslarimiz asralsa va ular ravnaq berilsa. Xo'p, bugungi ehtifolimiz ikki aloyda ajralgan toimlarga olindi. Bu ehtifolimizga valilarimiz yo talabalarimizning valilari shirkat qilgan edilar va
احتفالمزگه شایرلر، یازوچیلر، استازلر اشتراکی منن یخشی صورت که دوام تردده طلبه‌لارمز از آناتلاری حقیده شیرلر و ترانالر اوقیدلر دولت ارباب‌لاریدن بزلانه تلگیمز باشقه تلر اساسیگه بزلانه تلمزگه هم خاص ارزش بریب بو ارسگه بونه کچایشی اوچون و بونه رونق تاپیشی اوچون ارزش بریشلیلرنی استایمز افغانستان اسلام امرلیگیدن طلبمز شدی که اوزبیک تلگه هم بر تحقیق مرکز آچه برسله و بو ارسگه ایشلرسه اوز طلبه لرمزدن هم شونی استایمز که عالی تحصیلات که اوز آنه تلرنی انتخاب کلسله سایلسله تا ایکی بو ارسگه تحصیل کلیب اونی رونق برالسه اجتماعی تر مواقلاده نشریدلگن اکس و ویدیولرگه کرا افغانستانین باشقه قطار ولایتلار جملدن تخار، بدخشان، هرات، جوزجان و سمنگانده هم اوزبیک تل ملی کنه اولوغلنگن یقارده ایتی بود کنم دیک 29 میزان ملی اوزبیک تل کنونه خارجدگی اوزبیکلر هم نشان لگنلر انگلستانین منچستر شهرده بولو بود کن کتا احتفالده همکارم فضل احمد یلغوز هم اشتراک ایدکن سین بدخشان جوز جانان فاریاب و طولقان سین سمرقند سین بخارا بلخ باستانلر تله آنه مهدک عزیز سن آشقانه سین بلن بگو اینه بگو استم شیر داستانلر تله بریتانیانین منچستر شهرده اوزبیک تل ملی کنی مناسباتی بلن گیرک تدبیر اتکزلده البته بو تدبیرده ایاللر و ارکاکلر اشتراک یتیشده منده اوزبیک تل اهمیتی حقیده سوز یورتیلده شونینده بالالر ترانالر و مقالالر اوقیده uzoq yillar o'zbeklar orasida shu rivoj bo'lgan urf-odatlar va an'analarni yangi naslga namoyish etish uchun ayrim barnomalar ham bo'lib o'tdi. Ulardan biri ko'kterak namoyishi edi. Xilma-xil rivojlar, rasm rivojlarni, an'analarimizni o'rgandim, yangi narsalarni ulardan o'rgandim va bu ishlarni ko'rgandan so'ng o'rtoqlarimga Inglistonda borib ularga aytib beraman. Rasmiy rivojlarni o'rgatmoq uchun xolabeki bu bayramda ishtirok qilsak va chunki avlodimizga oyindasiga ko'proq mufiddir. Shuning uchun keling va xotir tamom an'anot rasmiy rivojiki hammalar do'stlar omoda qilib kelganlar. Juda ham xursandmiz bu ko'rgan rasmiy rivojlardan. Voqeat xushman bugun kelganimdan. Ayni holda o'zbek va turkiy xalqlarga tegishli bo'lgan mana bunday kiyim-kechaklar ham namoyishga qo'yildi. Shuningdek, barnomaning bir qismida esa o'zbeklarning shu milliy taomlari ham namoyish etildi. Albatta aytilishi joizki, mana bu ko'rayotgan narsalaringizning aksariyati Afg'onistondan bu yerga keltirilib namoyish etilgan. Mahfilda so'zga chiqqanlar buna bunday mahfillarning ahamiyatiga to'xtalib, buni Britaniyada yashovchi va Afg'onistondagi o'zbeklar orasida bir ko'prik sifatida ahamiyati borligini ta'kidladilar. Tilimizni unutmamoq uchun, esimizdan chiqarmamoq uchun, bolalarimizga ularni o'tkazmoq uchun, o'rgatmoq uchun, ko'rsatmoq uchun keldikki, mana shunday bizlarning bir an'onamiz bor, bizlarning kulturimiz bor, bizlarda tilimiz bor. Shuning uchun bizlar yerga qatnashganmiz. Va bulardan dunyodan minnatdorchilik etamiz. Kemon yerga keldilar. Shu bizlarda shu tilimizni bildilar qo'ygan bizlarda shu tilimiz katta bir til ekan, boy til ekan. Juda ham chiroyli bir mahfil o'tdi. Bu diyor g'urbatga, bu mulk musofiratga voqean bu buno bir barnomani olmoq biroz qiyroqdi. Oson demas vatanga agar olarman bo'lsa, nima uchun kabi ijtimoiy bo'ldi, osonroq bu mahfil oladi. Bu diyor g'urbatga hammani birgalik qilmoq uchun biroz zamon girdi va juda ham biroz xushmizki voqean bu mahfil juda ham chiroyli bir mahfil o'tdi. Almonda esa o'z faoliyatini boshlagan ko'prik uyushmasi tomonidan ham milliy o'zbek tili bayrami keng tarzda bo'lib o'tdi. Bugun biz bu yerga bu muhim pantonining nimasiga sohasiga olgan mahfilimizda
نمایش شو تلویزیون نشانلش و منا بطور آلماندکی یا اروپادکی دوست دارم زده هم مسی یکندن بربرن تانش سبب بودن تانش لرگه سبب بودن چون دوست لبیرگه بوی احتفال نام مسی برگزار کنن کوپریک انجمنه دیگه آت که تا هنوز رسمی لش کنه بزیاد انشالله خدا خالصه منا رسمی لش رسمی بولیشیگه حرکت کلابز منا اهمیت کوش کلابز که ویز بز و عائله بز اولادلار بز کلیجک نسللار بز که انشالله منا تریک سخلتش که حرکت کماش بز موضوع بز بگون که هدف لار بزن برگزار محفل بز برگزار بگندن هم مثلا هدف شویده احتفال آلگان دوستلار طرفدن بر نیچه پیشنهادلر تیار بولگن اولارنه حضورلار اینگزگه من تقدیم ایتمن بر اینچیدن بزلر باید فرزندلارمزگه اوزبیک تلن ارگتش و ابو بزنین این کتا وزیفمزدر اولارنه آنه تلمزده سوزلشگه رغبتلن ترشمز بزلر اوچون کتا برج اکینچیدن ایسا اوزبیک تل حقیده کبراق بلیم آلش و اونو کنگراق باشقالرگه تنشترش اوچون ینگود تشبسلرگه قوشلیلگ همده اوزبیک تل ادبیاتلرنه اقیلیگ یازایلیگ و ترکتایلیگ بو بزنین مدنی میراسلرمزنه سقلب قالشگه یاردن براده این مهم پیشنهاد عزیزلر اگرچه بزلر تا حال رسمی سب بول مگن بزلر امیدمز بار کلجکت سب بول سای وشانچون بزلر قسمی که بلامز اوزبیک تلمزن احواله اولکده و باشقه هلرده قندهی گرچه بزلر چیت اولکده مز بو محفلگه قطنشکن عزیز و حرمتلی تلسیور و وطنداشورمان التماس و همده بزلرنی سیسمزنی اجتماعی ترماقلار آرقالی اشتگن دوستلر وطنداشلرمز و باشقه افغانستان ترکلاری دن التماس بزلر آلمان اولکسیده اوزبیک تلینی مرکزی قرماق اچون و یا اوزبیک تلی کتاب خانسی قرماق اچون اقدام قلگنمز منین اچون sizlarning yordamingiz bizlarga zarur. Va shu bois va shuning bilan bizlar o'zbek tili, o'zbek farhangi va o'zbek qadriyatlari va boshqalar bilan o'rtasida bir ko'prik bo'lib tilimizni, farhangimizni va madaniyatimizni saqlab qolmoq uchun odim qo'yganmiz. آلماندن افغانستان ترکلر دیاسپوراسی بولوب کپریک بولوب کپریک آتو بلن بکن افغانستان ازبیکلرن ملی تلن ملی کنو بگن سببلی یغلگنمز فرهنگ بزده تلمزگا ارزش بیرش اچون همه دوستلر زیالیلر یغلگن ازبیک تلنین ملی کنون برچه تل داشتلرمگا قطلق بلسن دیمن و امید ایتمن تل داشتلرمز هر qarshi dunyolarga shu o'z tillarini ahamiyat berib va madaniyatlarini e'tiborlanishi uchun bugunlarni tajlil etib va tilimizni arzishlarini qo'lga olib tursalar. Bugun 29-mizon O'zbek millat kuni tili munosabati bilan Olmonga yashayotgan bir tadob turklar Buxom shahrida yig'ilib O'zbek tilini tajlil qildilar. Bu yerda erkaklar, ayollar va bir tadob bolalar birga yig'ilib she'r va Afg'oniston o'zbeklari va butun o'zbeklar tarixiy, farhangiy va kultur bag'ishiga suhbatlar bo'ldi. Va bu barnoma sabab bo'ladiki, Yevropaga yashayotgan, Olmonga yashayotgan o'zbeklar o'z til, farhanglarini unutmay, har necha zamonda bir joyga yig'ilib, o'z til, farhanglarini tarjib bersalar. Tehrondagi talabalar va madaniy faollar so'nggi paytlarda Eronda ta'qiblar va yashash qiyinchiliklariga qaramay o'z ona tillarini davlat madhiyasini kuylash bilan nishonladilar.
سوزگا چقلنگ اکثریت دری تلد گفرده کن اولر آنه تل اهمیت هقدر سوزیر تشده تشری در ورسوالی علیشنگ و علیمدار ولایت لغمان دو دخشلاق است تراوت بخش روح مؤمنین است به جسم عارفان جهان است قرآن ازبک تل ملی بیرامی هم از مبارک بودن tarihçine gelip bu arada ben okup ettim. Eğer dünya tarihinden Türk tarihini olsaydı tarih mana topmaydı degen Asya Markı'nda, Horası'da bu şey hükümetlerimiz bilen, tarihimiz bilen, kültür ve farhangimiz bilen katta oranıya geliyemiz. Yani bu uşandan da olarak kalardı. Tedbir Afgan avuzxonlarının Özbeki kuşlukları bilen yakınlandı. پاکستان پایتخت اسلام آباد هم ازبک تلیگا بغشلب مراسم بولیب اتدی. بیرم پاکستاندگی افغان طلبلر تشبسی بلن باشلنگن. ازبک تلی اصرلر دوامده خلقمزنین روحنه، آرزو و امیدلرنه، غم و شادلگلرنه اکس اترب کرگن. بو تل بلن بز فقط ملاقات کلمیمز، بلکی قلبمزنه باغلیمز، و مدنیتمزنی بای ایتمز. ملی اوزبیک تلی کنه دایرسه ده امریکانین پنسلوانیا ایالت ده هم تدبیر بولو بوده. اشتراکچلر آرسته بر قطار زیالیلر هم آنلاین آرقل صحبت لشته. تلن سقلش اهمیت مسئله سنه محاکمه قلشته. اصلا خلقلی شولی بلن. من بو کنه تجلیل قلع آلده و من شده به ایش بجردندر افتخار هم قلالده بو برنامان آلش در مهم عدد لرمزدن بره امریکا مخصوصا فلادلفیا شهرگر یشیادگان آیله لرمزنه شده بر آراغه کلترش و از عرف و عادات و آنت لرمه اونشمتگ لردن عبارت بلگلده میلادی 721 ایلده ترکی قبیله‌لرنی خورلتایی بولگنده خورلتایده بیگه خاقان اوز نتکنند ای ترک اوغوز بیگلری دید باشدگن و بو تل مدنیت که یگه و بو تل بای تل بو تل غنی تل و بو تل سیوماماق جرمده راق اوزبیک و خدمت خودترنین باطر وکیلره و کرشچن زیالیلره هر فرصتتن فایدلند خلقلرنین حق و حقوق اجتماعی عدالت تامینلنشی یولیده ایاوسیز کورش آلیب بارگن بو افتخارلرنین برابریده الکمیزگه گر کتته مسئولیتلر چوشادی بیز بوگون تاریخ فرهنگ و ادبیاتیمیزگه نسبتن بیفرق قولسک بو ارزشلر بیزدن آلینیشی ممکن یاده چتگه قولینیشی ممکن بوگونکی یانگی نسل Bu kabi ittifak yüz verişiga hiçbir zaman ruhsat bermaydi. Shuningdek, uchta eng mashhur o'zbek qo'shiqchilari ham o'zbek tilida jonli ijro etishdi. Dargohingda boshlanar.